Respublika ixtisoslashtirilgan dermatovenerologiya va kosmetologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi O'zbekiston Respublikasining yetakchi tibbiy muassasalaridan biri bo'lib, dermatologiya, venerologiya va kosmetologiya sohalarida yuqori texnologik tibbiy yordam ko'rsatish bilan shug'ullanadi. Markaz aholiga zamonaviy va ilmiy asoslangan tashxislash va davolash usullari bilan xizmat ko'rsatadi. Shuningdek, ilmiy tadqiqotlar olib borish, kadrlar tayyorlash va malakasini oshirish, yangi innovatsion texnologiyalarni joriy etish markazning asosiy faoliyatlaridan biridir. Jumladan, markaz quyidagi yo'nalishlarda faoliyat ko'rsatadi: dermatologiya, teri kasalliklarini tashxislash va davolash; venerologiya, jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklarni davolash va profilaktika qilish; kosmetologiya, estetik muammolarni bartaraf etish, jumladan, yuz va tana parvarishi bo'yicha ilg'or muolajalar; mikologiya, zamburug'li kasalliklarni aniqlash va davolash; plastik jarrohlik, tashqi ko'rinishni yaxshilashga qaratilgan jarrohlik amaliyotlari; soch ekish, soch yo'qotish muammosini hal qilish; podologiya, oyoq terisi va tirnoq kasalliklarini davolash. Markazning imkoniyatlari quyidagicha: 160 dan ortiq bemorga statsionar davolash uchun o'rinlar mavjud. Maslahat poliklinikasi bir smenada 100 nafargacha bemor qabul qila oladi. Zamonaviy laboratoriyalar, teri va jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklarni tashxislash va ilg'or texnologiyalar bilan jihozlangan. 96 nafar yuqori malakali shifokor, ulardan 13 nafari tibbiyot fanlari doktori, 23 nafari tibbiyot fanlari nomzodidir. Dermatovenerologiya va kosmetologiya markazi quyidagi innovatsion xizmatlarni taklif etadi: vitiligo kasalligida avtomelanositlarni ko'chirish, terining rang o'zgarishiga qarshi innovatsion usul. Depigment sohasini dermabraziya, ya'ni apparat yordamida dermabraziya qilamiz va shu sohaga keyinchalik o'sha tayyor bo'lgan melanosit hujayralarimizni qo'yamiz va shu sohani maxsus materiallarimiz bor, xirurgik materiallar, o'shalar orqali yopib qo'yamiz. И shunda amaliyotdan keyin bemor qo'li sohasida joylashgan bo'lsa, bu 7 kun davomida bog'lovlar turadi, ya'ni bemorlar hech qanaqa перевязка lar yoki boshqa narsalar qilishligi shart bo'lmaydi. Soch va qosh ekish, tabiiy soch tiklash, video trixodermatoskopiya, soch va bosh terini batafsil diagnostika qilish. Hozirgi kunda biz 5000 tadan ortiq soch ekish jarayonini o'tkazganmiz, hammasi muvaffaqiyatli. Asosan bemorlarimiz 70% bu o'zbekistonlik, 30% bu chet el hisoblanadi. Jinsiy a'zolar autoplazma terapiyasi, hujayralar yangilanishini rag'batlantirish. Kondilomalar, контагиозный mollyuskalarni davolashda ishlatiladigan uskunasidan biri hisoblanadi. Plastik va estetik jarrohlik, lazer texnologiyalari va zamonaviy jarrohlik usullaridan foydalanish. Hozir biza bemorimizda husnbuzarni davolash muolajasini o'tkazamiz. Bu ko'rib turganingizdek PDL lazer, bu qon tomirlarga ta'sir ko'rsatadi, ya'ni husnbuzarga ta'sir etuvchi o'sha qon tomirlarni yallig'lanishlarni ketkazish uchun. Bundan tashqari yana propionbakteriya akneni o'ldirish uchun xizmat qiladi bu lazerimiz. Fizioterapevtik davolash usullari, muolajalar orqali teri kasalliklarini davolash. Markaz o'zining yuqori malakali shifokorlari va zamonaviy tibbiy uskunalari bilan aholiga eng yaxshi tibbiy xizmatni ko'rsatishga intiladi va aynan bugungi dasturimiz orqali biz sizga markazning bir yo'nalishidagi ko'rsatiladigan xizmatlar haqida batafsil ma'lumot beramiz. Xo'p, Hamza aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz, yaxshimisiz? Qalay ahvollaringiz? Bugun davolanishi 8-kuni. Hamza aka, nechinchi marta kelishingiz bizaga? 3-marta. 3-marta. Birinchi kelganingizda qalay edi ahvollar? Birinchi kelganimda qo'llarim uchida bor edi. Tushkunlikda edim. Hozir ancha yaxshi, Xudoga shukr. Sizga ham kattakon rahmat. Da. Bemorimiz kelganimizda mana hozir sal dog'larni ko'rishimiz mumkin. Barmoq uchi hamma sohasida oq dog'lar kuzatilardi. Bemorimizning qo'l sohasida, bu yoqlarida oq dog'lar. Da bu yoqda bor edi, bu yoqda bor edi. Hozirgi kunda mana ko'rib turibsizlarki, odatiy holda teri qanday rang bo'lsa, shu rang holatiga kelgan. Hozirgi uchinchi kelishlardan maqsad, mana hozir ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, mana sohasida ozgincha dog'imiz qolgan. Bemorimizda hozir 8-kunda lazer UVB va mezoterapiya traditsion shaklda davolanyaptilar. Bemorimiz uchinchi kurs лечение olyaptilar. Bemorimizda ancha yaxshi, to'g'rimi, Hamza aka? Olayotgan muolajalardan bezovtaliklar yo'qmi? Да, bemorimizni tekshirganimizda bularda autoimmun protsessi, qalqonsimon bez faoliyati, ortiqcha vazn, organizmda vitamin, mikroelement yetishmovchiligi kuzatilganda, bemorimizga hozirgi kunda kompleks davo o'tkazyapmiz. Bu kompleks davo bu maxsus fizioterapevtik muolajalar davomida, to'g'rimi, qo'llaringizga hozirgi kunda свет lazeri olyapsiz, to'g'rimi? Lazer, hamma muolajalar olyapti. Да, bemorimizga plazmaferez muolajasini o'tkazdi, ortiqcha vazn bo'lib, jigarlari yog' bosganligi va hozirgi kunda oshqozon hazm qilish sistemasi bo'lgani uchun gastroenterolog bilan birga, endokrinolog bilan birga hozirgi kunda davo choralari olib boryapmiz. Ha, shunday. Sizga ham kattakon rahmat. Manga shifo topdik. Uchinchi marta kelib. Sog' bo'ling, kasal bo'lmang. Ishqilib, bu kelganingiz oxirgisi bo'lsin. Dermatovenerologiya kosmetologiya markazimizga kelgan barcha bemorlar birlamchi maslahat poliklinikasidan ko'rikdan o'tishadi. Bizni maslahat poliklinikamiz bir kunda 100 kishiga mo'ljallangan poliklinika hisoblanib, bu poliklinikada 11 dan ortiq oliy toifali tibbiyot fanlari nomzodlari va tibbiyot fanlari doktorlari xizmat qilishadi. Bizning barcha shifokorlarimiz jahon standartlariga javob bergan holda o'z malakalari ustida yuqori o'qishlarda o'qib, o'z ustlarida ishlab kelmoqdalar va barcha bemorlarimiz yuqori malakali shifokorlar maslahatidan olib, o'z navbatida yuqori texnologiyali innovatsion tashxislash usullari orqali Bemorimiz laborator tahlilidan o'tib keldi. Hozir bir minut kirib turing, man hozir bemorni ko'rib beraman. Bu bemorlarimizni yuqori texnologik innovatsion tashxislash usullaridan o'tgan holda, aniq tashxis qo'yilgan holda ularga malakali yordam berib kelmoqdamiz. Bir necha yillardan beri qo'limga oq dog'lar tushyotgandi. Shu masalada keluvdim. Oddiy odamlar orasiga qo'shilishda noqulayliklar bo'lyapti, bundoq yaqqol ko'rinib qolyapti. Shikoyatingiz dog'larga, to'g'rimi? Oq dog'larga. Maylimi, ko'rsam? Qani, ko'rsatingchi. Keling. Unda ichini bundoq naq qiling. Kasalligingizni nima bilan bog'laysiz? Doimiy stress bo'lsa kerak. Stress holatlari bilanmi? Xo'p, bu kasalligingiz bo'yicha biror bir joyda davolanib Internetlardan oddiy kremni olib ko'rdim, surib ko'rdim bir necha yil har xil internet do'konlardan, lekin foydasi Foydasi bo'lmadi. Да. Qarang, bu sizda oq dog' teriga rang beruvchi hujayrani nobud bo'lishi bilan kechadigan kasallik hisoblanadi. Bu kasallik sababi ko'p bo'lgan kasalliklar turiga kiradi. Asosiy sabablaridan bittasi mana siz aytgandek stress holatlari, har xil surunkali mana qo'rqib ketish yoki qanaqa biror bir nevrologik faktorlar bo'lganda ham kelib chiqishi mumkin. Va bu ko'pincha organizmda bo'ladigan autoimmun protsesslar, gormonal o'zgarish, organizmda kerakli bo'lgan vitamin, mikroelementlarning yetishmovchiligi, parazitlarning bo'lishi bu kasallikni qo'zg'atishi mumkin. Siz stress bilan bog'laysiz, to'g'rimi? Xo'p, bu kasallik avlodda bormi, yo'qmi? Avlodda yo'q. Siz bo'lishingiz bo'yicha yo'q. Xo'p, hozirgi kunda ham dog'laringiz kattalashish kuzatilyaptimi yo turibdimi stabil holatda? Sekin-sekin kattalashishi davom etyapti hozirgi kunda ham. Xo'p, dermatologlarda yoki davolanmagansiz bu dog'lar bo'yicha. Endi murojaat qilib kelyapsiz. Biror bir tekshirishlardan o'tdingizmi bu kasallikni? Bu holatlarni tekshirish uchun kasalliklar endi murojaat qildingiz. Qarang, birinchi navbatda kasallikni keltirib chiqaruvchi sababini aniqlashimiz kerak. Nima sababdan bu dog'lar paydo bo'lyapti? Yuqorida aytib o'tilgandek, bu sababi ko'p bo'lgan kasalliklar turiga kirgani uchun birinchi navbatda hozir tekshirishlardan o'tasiz. Kasallikning sababini aniqlagan, bartaraf qilgandan keyin buni уже davolash taktikalarini o'ylab ko'ramiz. Bizning markazda davolashni ikki xil usuli bor. Shu har xil lazer nurlar yordamida konservativ usulda davolash mumkin va operativ, o'sha teriga rang beruvchi melanin moddasini ko'chirib o'tish bo'yicha davolashimiz mumkin. Lekin siz yuqorida aytib o'tilgandek, o'ziga yarasha hozirgi kunda kattalashish kuzatilyapti dedingizku, bu kasallikni birinchi navbatda kasallikni stabil holatga to'xtatgan holda, kasallikni keltirib chiqaruvchi sababini bartaraf etgandan keyin u yog'ini ko'ramiz. Buni davosi bor? Albatta, davosi bor. Siqilmang. Bu to'g'ri, O'zbekiston sharoitida psixologik ko'pchilik tarafdan buni qabul qilish qiyin bo'ladi, lekin bu kasallikni yechimi bor. Davolab, insonlar qatoriga bemalol qo'shilishib, hayot tarzingizni o'zgartirib, davom ettirishingiz mumkin. Vitiligo haqida bugungi suhbatlashar ekanmiz. O'zi vitiligo qanday kasallik, uning kelib chiqish sabablari va davolash usullari haqida qisqacha tushuntirib o'taman. Vitiligo kasalligi bu teridagi rang beruvchi hujayra melanin moddasi nobud bo'lishi bilan kechadigan kasallik hisoblanib, o'zi melanin moddasi bizni organizmda terimizni rangini bildiradi. Mana Afrika davlatlaridagi insonlarda bu melanin moddasi ko'p bo'lganligi sababli bular qora tusdagi teri rangi kiradi. Bizni o'lkamizda bu o'rta melanin miqdori saqlagan bo'lgani uchun bizlarni terimiz mana odatiy teri rangda bo'ladi, hisoblanadi. Bu vitiligo kasalligida shu melanin rang beruvchi hujayra nobud bo'lishi bilan kechadigan kasalliklar turiga kiradi. Buni kelib chiqish sabablari, bu sababi ko'p bo'lgan kasalliklar turiga kiradi. Avvalambor, birinchi navbatda bu stress holatlari, asabiy zo'riqishlar, biror bir tushkunlik yoki asab tizimining zo'rayishi natijasida bizning organizm javob reaksiyasi teriga rang beruvchi hujayrani nobud bo'lishiga olib keladi. Undan keyin o'z navbatida terimizda autoimmun protsesslar, bularga qalqonsimon bez faoliyatining o'zgarishi, bu gormonlar faoliyatining kamayishi yoki ko'payishi autoimmun protsesslarni chaqiradi. Hamda organizmdagi kerak bo'lgan vitamin va mikroelementlarning yetishmovchiligi ham bu organizmga kerakli bo'lgan moddalarning yetishmovchiligi, moddalar almashinuviga ta'sir qilgan holda o'sha melanin teriga rang beruvchi hujayraning sintezida ishtirok kamayganligi munosabati bilan ham kelib chiqishi mumkin. Va O'zbekiston sharoitida eng ko'p so'raladigan savollardan gijjalar, bu parazitlar, bu kasallikka ta'siri haqida ko'pchilik biz dermatovenerologlardan so'rashadi. Ha, albatta gijjalar asosiy keltirib chiqaruvchi manba hisoblanmasdan, lekin kasallikning kechinishi da o'z hissasini qo'shadi. Shu organizmda parazitlarni bo'lishi organizmga kerakli bo'lgan vitamin, mikroelement yetishmovchiligiga olib kelgan holda bu parazitlarni ham o'z roli bor. Va hozirgi kunda ko'pchilik bemorlarimiz vitiligo tashxis qo'yganimizdan keyin tushkunlik holatiga tushishadi. Bunda o'z navbatida birinchi savolligi vitiligo tuzaladimi degan savol berishadi. Biz baralla ayta olamizki, ha, albatta kasallikni o'z vaqtida aniqlasak, uni keltirib chiqaruvchi sababini to'g'ri tashxislasak, albatta bu vitiligo tashxisini davolasak bo'ladi. Bizning dermatovenerologiya kosmetologiya markazimizda bu davolashning barcha usullari mavjud bo'lib, birinchi navbatda konservativ o'sha dori darmonlar bilan o'z navbatida innovatsion, hozirgi kunda yuqori texnologiyaga ega bo'lgan fizioterapevtik muolajalar, bularga har xil UVB, UVA nurlari yoki fototerapiya usullari hamda turli tuman maxsus oq dog'larni o'ziga qiladigan maxsus mezopreparatlardan foydalangan holda bu kasallikni hozirgi kunda samarali davolab kelmoqdamiz. Innovatsion bo'lgan shu melanin hujayralarini ko'chirib operativ usulda ham bu oq dog'larni hozirgi kunda samarali davolab kelmoqdamiz.